bismillah arrahman keldilar. Ehlor Nosirov O'zbekiston xalq artisti. Assalomu alaykum. Okay, bunaqa artist bo'lmagan dunyoda mana. Ehlor Nosirov. Atello keldi. Atello o'rtoqlar, Atello. Roz bo'lsin. Mana yana osh. Assalomu alaykum. Mana. Mana legendalar hammasi turibdi mana. Akbar, Bobur, Adiz, Alisher, Navoiy, Adiz, Binoiy, Mirza Bobur, Akbar shoh. O'rtoqlar, bundan ortiq tarix bo'lmasa kerak endi. Rulda Bobur Yo'ldoshev zaksi ketyapmiz Bobur. Nima kulasan? To'g'risini aytgin-da Bobur, nima yo'q kulasan? Siz bilan zaksi ketyapmiz. Men ko'jaro olib ketyapman o'rtoq, to'g'risini aytib qo'ya qoling. Ochiq gapdi, chunki odamlar yolg'on gapirmaydi. Instagram, internet faqat to'g'ri gaplarni gapiradi. Odamlar shunga ishonadi-da, xususan.